O'zbekiston tibbiyotidagi yana bir ilmiy yangilik, yangi operatsiya, gibrid operatsiyasi. Bir vaqtning o'zida bu yerda bemor yuragida chovsiz klapaga almashtirilyapti. Odatda yurak operatsiyalari haqida gap ketganda juda ham vahimali, shu bo'yindan boshlab to belga qadar kesiladigan operatsiyalarni biladik. Bu tamomila boshqacha, atigi 2 sm operatsiya orqali bemor yuragiga klapan almashtiradi va shu bilan birgalikda ikkinchi bir brigada, intervension kardiologiya brigadasi tomonidan bemorni shu yurak qon tomirlarini stentlash amaliyoti bajariladi. Bu bemorimizda klapan yetishmovchiligi belgilari, ya'ni ozgina yurganda hansirash, havo yetishmaslik belgilari, tez charchash belgilari bilan shifokordan bizga murojaat qildi. Keyin tekshirganimizda aorta klapan yetishmovchiligi belgilari aniqlandi. Sinoz ham yetishmovchilik belgilari birga kuzatildi bemorda. Koronarografiya tekshiruv o'tkazdik. Tekshiruv natijasida bemorda yana koronar tomirlarda, ya'ni yurakning toj tomirlarida ham shikastlanishlar aniqlandi. O'shaning uchun bu bemorga bir vaqtning o'zida operatsiya qilishga qaror qildik. Ham aorta klapanni almashtirish, protezlash va gibrid operatsiya deymiz, stentlash amaliyoti. Bemorimiz chunki yurak kattalashganligi va yurakning fraksiyasi qisqarchalik 30% ga tushib ketgan, 2 barobar kamayib. Shuning uchun bu yerda yurakni to'xtatib qo'yadigan bo'lsak, operatsiya davomida uzoq vaqtga operatsiyadan chiqishimiz qiyin bo'ladi. Sun'iy qonash apparatini o'zib olishimiz qiyin bo'ladi. Shuning uchun bemorda malay invaziv metod tanladik. Tush suyagini kesmasdan ikkinchi qovoq orasidan kirib, tikilmaydigan klapanni qo'yib beramiz. Bu 10-15 minut davom etadi jarayon. Operatsiyadan keyin bir vaqtning o'zida koronar tomirga stent qo'yib ketish amaliyotini o'tkazamiz. Bugun kunda O'zbekistonimizda birinchi marta amalga oshirilyapti gibrid operatsiya. Alohida-alohida klinikamiz ko'p bajarilgan. Bu ikkalasini birdaniga bugun ikkita komanda bilan birgalikda amalga oshirishimiz birinchi marta bo'lyapti. Bu muolajadan keyin ertasi kuni уже turib ketadi. Odatda narigi operatsiya, masalan, klapan almashtirish, alohida bitta operatsiya uchun bir oyda o'zi kelish kerak va bu ikkinchi operatsiya yana bir oyda o'zi kelish kerak. Shundaymi? Bir 2 oylar Agar bir vaqtni o'zida qiladigan bo'lsak, tush suyagini ochib, ham aorta koronar shuntlash, ham klapanni almashtiradigan bo'lsak, bemor reanimasiyada uzoq qolib ketishi ham mumkin. Biz operatsiya jarayonini vaqtini qisqartirish uchun tikilmaydigan oxirgi mana avlod klapanlari, mana 1 yildan beri qo'llayapmiz bu klapanni. O'sha klapanni qo'yishga qaror qildik. Bu masalan 4-5 soat davom etadigan operatsiyamizni 1,5-2 soatda qilib chiqamiz. Biz siz vaqtingizni olmayapmizmi? Yo'q, chaqirishadi o'zlari. Bo'lmasa Rustam aka, bar shifokorlik bu kreativ kasbda. Ayting-chi, qanchalik bugun siz o'zingizni mana shu operatsiya zallarida erkin his qila olyapsiz? Mana shu xirurgiya markazimizda eng zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlanganligimiz, yuqori malakali kadrlar potensiali ham yuqori bo'lganligi uchun ilmiy tomondan ham, amaliy tomondan ham salohiyati yuqori bo'lganligi uchun katta operatsiyalarni berdagi amalga oshirish uchun qo'rqish o'ylamaymiz ham. Chunki hamma o'z kasbini biladi. Faqat bunday katta operatsiyalarni qilish bir odamga bir rohat bag'ishlaydi. Mana baribir hozir noyob operatsiya deyapmiz. Ikki marta yo'lga qo'yilyapti deyapmiz. Ko'nglingizda nimalar o'tyapti? Qanchalik muvaffaqiyatiga ishona olyapsiz? 99% har doim ishonsam gana qilaman. 1-2% u xohlaysin xohlamaysin har qanday asorat bo'lishi mumkin. Bunday operatsiyalar mana xudo xolosa 5-10 yildan keyin sizdan ko'rishsak, butun respublikada ko'payib, juda katta-katta klinikalar qurilyapti. Faqat Toshkentda emas, viloyatlarda ham. Narxi ham ancha arzonlashadi zamonaviy klapanlarda. Bu yil 1 yil davomida oyiga bitta, ikkita qilib turibmiz. Gibrid emasmi mana 5 shomli klapanlarda. Mana bu demak 5-10 yildan keyin bu oddiy holatga aylanib qoladi. Yaqinda mana mitral klapanlar yo'lga qo'yilyapti. U ham qo'yilsa, kelajak kardioxirurgiya faqat shu mini invaziv usul bilan amalga oshadi. Kam invaziv operatsiyalar haqida gapiryapsiz. Qanchalik qisqardi mana shu kesishi? Asha oldin kardioxirurgiyani muzeylarda ham sun'iy qon apparatlarini ko'ramiz. Bitta operatsiya qilish uchun eng kamida 15 litr qon kerak bo'lgan. O'shancha qon yiqqandan keyin bemorni operatsiyaga olishgan. Shunchalik ko'p qon yo'qotilgan operatsiyadan keyin hozir operatsiyalarimiz shunday darajaga yetdiki, 1 gram qon ham quymayapmiz. Oldin razyez 22 sm bo'lgan bo'lsa, butun tush suyagi kesilib, hozir mana 3-4 sm ga tushib qoldi. Razyez qancha kichkina bo'lsa, shuncha qon yo'qotishlar ham kam bo'ladi. Shu darajagacha yetib keldik mana. Bir necha yil oldin hech kim o'ylamagan qovurg'on orasidan kirib, aorta kanal shuntlash qilish, endi mana shunday 2-3 sm, maksimum 4 sm kesib, ya'ni tush suyagini kesmasdan faqat qovurg'on orasidan klapan qo'yish bu mo'jiza hisoblangan. Rustam aka, mana siz ko'plab xususiy klinikalarda ishlaysiz. Nima uchun bu yerlarda siz o'zingiz uchun ijodiy imkoniyatni, ijodiy platformani qidirib borgansiz? Va mana bugun davlat klinikasida xirurgiya markazida mana shunday noyob operatsiyani yo'lga qo'yyapsiz. Aytingchi, qanchalik imkoniyatni taqqoslash mumkin? Bo'ldim. Vaqtingiz bo'lib qoldi.
Ne oldu? Çakış yaptı ama piyasaya. Sonuçturganda hamma tomonda uzun plus minusu var. Katta markazlarda bir yangi metod tatbiq qilish avvallari juda qiyin kechardi. Bir yangi metod topib kirishingiz uchun 10 ta to'siqdan o'tib, oxir qilmasiz deb bordib tashib ketardingiz. Hozirgi kunda mana davlat rahbarining qo'ygan talablari yoshlarga yo'l berib zamonaviy texnologiyalarni kirgizishga yo'l berganligi uchun tezroq yangi metod topib kiryapmiz. Bugungi qilayotganimiz undan ham yuqori darajaga ko'tarildik. Yurakning qo'shma kasalliklarida bir vaqtning o'zida ikkita komanda bo'lib ishlashimiz, gibrid operatsiyani yo'lga qo'yishimiz bu birinchi marta bo'lyapti O'zbekistonda. Ligiya tayyormi? Lampa buraylar. Bo'ldimi? 100% damsizlar? Tak, tayyormi? Ana klapan açıp durup hazır bunu bir yoldan koyup bu klapan küçük yine böyle yıkıladı. Bunu aşık yıkı verirdi. Amerikan klapan. Bugün gün geçe 90 binden aşık koyulgen bu klapan yeryüzü de. Bizde bir 10'dan aşık koyuldu Özbekistan'da. 90 binden 10'cası bize. Yani bir yıl bulduk koy işte başa gelmemizde. Yani kodiz yıkılgen, aşık yıkılırken de koy yapısı mekanizmde. Bu samuk. Açıldan yıkılıyordu. Mana kichkina holga keldi. Hozir shuni shunday qilib ustunlikka qilamiz. Ha, ko'rasizmi? Mana mana shu klapan mana. Ko'rinyaptimi? Videoda? Videoda tikamiz endi. Ha, klapanni qo'yib bo'ldik, yurak qo'yib yuborildi, tikib bo'ldi yurakni. Bosh yerda 20 marta operatsiyaga kelgan bo'lyapti. Mana doktor Rahmat sizlarga ham tabriklayman. Qanday o'tdi? Ishlab ketdi. Yaxshi, muvaffaqiyatli o'tdi operatsiya. O'ng qon tomiriga aorta karnasini tutash bemorning va aortal klapanni protezlash operatsiyasi kichik jarrohlik yo'li bilan, malla invaziv yo'li bilan amalga oshirdik. Mana biz ko'rib turdik. Aytingchi, hozirgi operatsiyadan foydalanilgan o'sha Amerikada ishlab chiqarilgan shoksiz klapan nart navosi bizning bemorlarimizga to'g'ri keladimi? Bu klapanlar bir necha yil bo'lganligi uchun ishlab chiqarilganligi qimmat. O'shaning uchun shunga qaramay qo'yilyapti-ku. Qanchalik qo'yilyapti? Bu metodda qovurg'alar aro mushak bitib ketguncha og'rib turadi. 2 hafta o'tiradim, 1 hafta o'tiradim, 10 kunmi, 12 kunmi og'rib turadi. Shu bilan suyak og'rig'idan farqi bor. U yengilgina, salgina og'riq bo'ladi. Ayrimlarda 2-3 kunda o'tib ketadi, og'rimaydi shu bilan. Shoksiz klapan qanchalik tez shu inson tanasiga moslashib ketadi? Bu 3 oyda уже usti qoplanib ketadi bu klapanni. Qonni suyultiradigan qon yetmaydigan dorilarni kombinatsiya qilib ichib turishadi. Demak, darrov ishlashni boshlaydi. Sraz, mana sraz hozir ham davlanyasi 120 ga 80 turibdi. Bunda operatsiyadan keyin qanday bo'ldi? Rohatlanishib o'tdi, xirurgichisi ko'p aytaman bu gapni. Tabriklaymiz yana bir bor. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Eslatib o'tamiz. Aynan shu operatsiya O'zbekistonda ilk bor yurakka qo'yilayotgan o'ziga xos gibrid operatsiya. Ya'ni shoksiz klapanni bemorga joylashtirish va shu bilan birga stentlarni almashtirish. Biz operatsiyaning ikkinchi qismi haqida yana muloqotlarimizni davom ettiramiz. Biz O'zbekistonda ilk bor amalga oshirilayotgan gibrid operatsiyasining aynan ikkinchi qismi bo'layotgan joyga keldik. Aynan shu muhim qismini professor Mirjamol Zufarov boshchiligidagi brigada amalga oshirdi. Assalomu alaykum domlar, xo'rmang. Salom. Uzr so'raymiz sizni bezovta qilganimiz uchun. Bugungi noyob operatsiyaning aynan sizning qismingizga daxldor jarayonlari qanday kechdi va bunday operatsiyalarni kelgusida bizning tibbiyotimizda uzluksizlikni ta'minlash yo'lga qo'yiladimi? Albatta, bu bir bizning sohada bir yana bir qadam tusak bo'ladi. Bu prezidentimiz boshchiligida hamma sohada, xususan xirurgiya sohasida qilinayotgan islohotlarni natijasini bilamiz. Bir necha yil oldin bunaqa operatsiyalar qilish faqat chet elda ko'rib, o'zimiz hayratlanardik, qandoq nima qilar ekan deb. Hozir ko'rib turganingizdek juda murakkab bemorga kichik ko'krak sohasidan ochilib klapanni qo'yildi, demak, yurakni qopqoqchasi. Unda shu bilan birga yurak ishemik kasalligi, yurakni tomirlari qattiq qisilib qolgan, mana buni biz stent yordamida bajardi. Odatda bunaqa operatsiya birinchi operatsiyadan keyin ikkinchisiga kamida 2-3 hafta kutib qilinardi. Mana ko'rasizki, 1 soat, 2 soat oralig'ida bu ikkinchi etap bajarildi. Mana o'ylaymanki, bu yana istiqbolimizga yana bir qadam. Naqa operatsiyalar albatta bundan buyon
uzluksiz, nafaqat hozir respublika markazlarida. Etap-etap viloyatlarga ham topish qilamiz. Aynan sizning qismingizda o'sha stent qo'yish jarayoni qancha vaqt oladi? 30-35 minut oldi. Domla, mana siz O'zbekiston tibbiyotini, O'zbekiston kardioxirurgiyasini, ob-havosini belgilaydigan bir muhim ekspertlardan birisiz. Bir vaqtlar bemorlar bunday operatsiyalarni kutib uzoq vaqt, hattoki 1 yilgacha cho'zilardi. Mana bugun ko'rib men hayron qolyapman. Bo'lar ekan o'shunday qilsa, nima to'siq bo'lardi shu paytda? Avvalan bor, bo'chi hammasi yuqori texnologiya operatsiyalar asbob-uskunalar bilan bir marta ishlatiladigan mashi rasxod material deymiz, mahsulotlar bilan bog'liq. Mana shu klapan bitta qo'yiladi, qimmat turiladi bo'ldi. Yoki stent, boshqa ishlatiladigan narsalar bor. Agar shu bitta pog'onasi bo'lmasa, bu operatsiya o'ylagandek bo'lmaydi. Shu qorinarlikki, mana oxirgi 2-3 yilda davlat shuni 100% ta'minlab beryapti. Biz uchun ham bu juda ishlaganda bir zavq qop ishlaymiz. Chunki o'ylamaysiz, boshqa stent qayerdan topish kerak degani, hammasi mana sklapda bor. Mutaxassis uchun juda bir katta komfort yaratib beradi. Haqiqatan ham bir paytlar yurak operatsiyasi uchun aynan xirurgiya registratsion bo'limlarida qancha odamlar o'z navbatini kutardi. Bugun qanday mana shunday sharoitlardan keyin navbat kutish kamaydimi? Endi albatta hamma narsa etap-etap bo'ladi. Bu narsa bitta gapirgan bilan bo'lmaydi. Bu avvalambor bu o'zgarishlar juda katta. Lekin dunyo medsinasi ham joyida turgan yo'q. Biz bitta narsa qilsak, yana yangi narsalar chiqadi. Uni quvib borib, masalan, Yevropa, Amerikadagi markazlarga o'xshab, shuni qilishga biz harakat qilyotibmiz. Bu jihatdan yana bir bor aytaman. Davlat tomonidan bu narsalar olib berilyapti. Mana narxiga qaramasdan, buni murakkablarga qaramasdan ko'p byurokratik etaplar olib tashlangan. Aytingchi, narxnoma biroz pasaydimi? Ancha pasaygan. Mana aytilibdir, hozir davlat 100% o'beryapti. Hatto mana men bugun 2 kishi mana qabulimda bo'ldi. O'zimiz sotib olamiz. Men aytaman, nima qilasizlar? Sotib olib, o'sha yerda o'zingizlardan yo'llarni olib kelinglar, mana tayyor hammasi bor tekinga. Hozir misol uchun akkludir, menimcha davlat sotib olgani taxminan $2000 atrofida tushadi. Biz mana shu 5-6 yil, 10 yildan oldin men boshlaganman bilan qilganda bemor olib kelardi, eng boshida 10000, 6-7000 dollar Moskvadan olib kelar, chet eldan topib olib kelishardi. Albatta o'zi bo'lmas edi. Hozir bu tarafda hech qanaqa savol yo'q-da. Biz qaysi xirurgiya markazining qaysi operatsiya zaliga bormaylik. Har doim qaynagan operatsiya, inson hayoti uchun kurash. Nimaga shunchalik operatsiyalar ko'payib ketdimi yoki bizning mahoratimiz oshib ketdimi? Nima sababdan bunaqa yurak bilan bog'liq operatsiyalar ko'payib ketdi? Yurak bilanchi, halamchi biz dunyo statistikasi bor, deyma, stent deymiz-ku. Stent Amerikada 1,250,000, 1,300,000 odamga bir yilda oxirgi yillarda qo'yiladi. Agar buni o'ylasak, ularni million ta odamga qancha qilishini men hisoblab chiqaraman, biz baribir 3-4 baravar kam qilamiz. Lekin bu nima deymiz, oramizda farq borgan sari yildan yilga kamayib boryapti. Chunki bu yana aytaman, bular qimmatbaho, davlat uchun katta bir nagruzka deymizki, o'ziga onsomas finans tarafdan katta pullarni talab qiladi bu. Hamma yangi qilinayotgan narsa bilingki, texnologiya. Albatta o'sha yangi chiqqan moslamalar hammasi juda qimmat bo'ladi. Shu tarafdan davlatga ham onsomas bu hammasini qoplab berish, lekin qoplayapti, qilmayapti. Oldin ishlaganda faqat orzu qilganman, shunaqa kunlar bizga bo'larmikan deb. Mana ko'ryapmiz, ishlayapmiz. Prezident tomonidan bepul bolalarga operatsiyalar qilinyapti. Bu yerda ham qilinyapti menimcha. Qanaqa ketyapti jarayon? Ota-onalar qanday rozimi? Ota-onalar mana bundan oldin bo'ldi. 2 yoshli bolani mana uni orasida qilib chiqdim. Hali endi operatsionnikdan o'zi chiqarishyapti. Bu operatsiyadan keyin yana orasidan 40 minut orasida mana ko'rasiz, 2 yoshli bola mana hozir olib chiqadi. Tug'ma yurak bilan klapani qattiq siqilib qolgan. O'ng qorinchadagi bosimi 5 barobar oshib ketgan. Normalda 25 bo'lsa, buniki 140. 2 yoshligiga qaramay shuni vaqtida qilmasa, bu juda bir yomon oqibatga olib keladi. Klapanni ochib yubordik, o'sha bir martali maxsus asboblar bilan hech qanday narkozsiz hozir mana bola uyg'onadi. Bir 2 soat yana kuzatuvda bo'ladi. 2 soatdan onasiga topshiramiz. 2-3 kundan keyin ketadi, butunlay sog'ayib ketadi. Mana albatta ana ota-onasi turibdi. Ana bu yerda ko'rsangiz bo'ladi, bular bir tin pul sarflamagan buning uchun hammasini davlat prezidentimizga mana shu maxsus bergan fondlari bor, shu orqali qilinmoqda. Chet elliklar qo'yacha xursand bo'lsin nima desa
fantastik deydi şuna kadar. Fantastik oldu, momentum deydi. Assalamu alaikum. Ben Fatkullayeva Lobar. Toshkent viloyati Parkent tumanidamiz. Qizimiz Yudulayeva Oysha tug'ma yurak parvo bilan tug'ilgan. Biz 1,5 oylikda bildik. Apparatlarga olib bordik. Operatsiya qilish kerak edi-da. Keyin 6 oylik bo'lsa qilamiz deyishdi. 6 oylik to'lmasdan oldin bizga poliklinikamizdan xabar keldi. Shu grudnoy xirurgiyaga olib borasizlar. Tekinga operatsiya qilinadi dedi. Prezident tomonidan to'langan. Hamma narsasi tekin. Operatsiya qildi qizimni. Yaxshi, hozir o'ynab o'tiribdi. Oldingidan yaxshi. Ko'karishlari ketgan. Mingdan rahmat prezidentimizga. Doktorimizga kattakon rahmat. Absattor Muhammad Solihi. Ana yaqinda 3 yoshga to'ladi. Shu tug'ilganidan shu yurak paroxi bo'lib operatsiya bo'lish kerak deyishgan. O'shaning uchun order bilan biz keldik. Shutga tekin operatsiya qilindi. Doktorlarimizga rahmat. Mana bolam 3 kun bo'ldi operatsiyadan chiqdi. Allohga shukr. 1 soatda tomir orqali yuvarildi. Yengil operatsiya bo'ldi. Hammasi yaxshi o'tdi. Nech pul deyilgan sizlarga bu operatsiya? 50 million atrofida deyishgan edi. Hammasi yaxshi o'tdi. Qo'rqqan edim, yo'q. Qo'rqqanlarim ortda qoldi. Davlatimizga, prezidentimizga ming marta rahmat deymiz. Hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan Ramazon oyida 2000 ga yaqin bolaga ihson tariqasida tug'ma yurak nuqsoni bor bolalarda jarrohlik amaliyoti respublikamiz bo'yicha rejalashtirilgan. Bizani markazimiz Akademik Vohidov nomidagi ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy tibbiyot markaziga 469 nafar 18 yoshgacha bo'lgan bolalar taqsimlangan. Tug'ma yurak nuqsoni bor bolalar, ularda jarrohlik amaliyoti 29 apreldan boshlangan. Bizani markazimizga 3 viloyat, Toshkent shahri va Toshkent viloyati biriktirilgan. Ko'p qismi uzoq hudud bo'lganligi sababli Qoraqalpog'istondan kelgan bemorlar jarrohlik amaliyoti boshlangan Toshkent viloyati, Toshkent shahridan 469 ta boladan 150 dan ortiq jarrohlik amaliyotlari muvaffaqiyatli o'tkazildi. 200 dan ortiq bola markazimizga joylashtirilgan va kerakli bo'lgan jarrohlik amaliyotlari o'tkazilib, uyga javob berilgan. Eng kichkina bemorimiz 1 oylik chaqaloqdan tortib 18 yoshgacha bo'lgan bolalar tashkil qiladi. Hamma operatsiyalarimiz ko'p qismi yuqori texnologik sun'iy qon aylanish sharoitida o'tkazilyapti. O'zi bizani planimiz bo'yicha iyul oxirigacha 469 ta bola jarrohlik amaliyotini to'liq muvaffaqiyatli o'tkazilib, tugatish rejalashtirilgan. Bizlar Qoraqalpog'istondan keldik, Bo'satov rayonidan. Tug'ali beli sol diagnoz qo'yilgan qizimizga yuragida tesik bo'lgan. Soni mana hozir 6 yoshga chiqib operatsiya bo'ladigan eshitib, ulkan rahmat aytamiz. Mana qizim shaxsi bo'lib chiqib atibdi. Hammasiga rahmat. Osinda sharoitlar yaratib, bolalarimizni bir densaliklarini kuchli qilib, bir kelajakka degan bir umidini bir o'yatib, shu xalqqa yordam berib atirgan prezidentimizga ulkan minnatdorchilik bildiramiz. Hammasini to'liq bepulni qilib berdi. Hech qanday pul hisob bermadik. Bugun javob berdi. Bugun endi mana quvonib, chiqib atganda quvonib qizimiz qaytamiz uyga, xudo xolisi.